Mamlakatimizda qishloq xo'jaligining asosiy tarmoqlaridan biri hisoblangan chorvachilik hamda parrandachilikni rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu esa aholi farovonligini ta'minlash, bandlik darajasini oshirish va oziq-ovqat xavfsizligiga erishishda muhim ahamiyatga ega. Andijon viloyatidan tayyorlangan lavha mavzuni davom ettiradi. Viloyat tumanlarida 35 ta echkichilik klasterlari, 43 ta parrandachilik klasterlari, 47 ta quyonchilik klasterlari tashkil etildi. Tashkil etilgan klaster korxonalarga mas'ul tijorat banklari tomonidan jami 150 milliard so'mdan ortiq kredit mablag'lari ajratib berildi. Ajratilgan mablag'lar hisobidan 17 ming 40 bosh echki, 5 million bosh paranda, 70 ming boshdan ziyod quyon aholi xonadonlariga tarqatildi. Shu bilan birga baliqchilik tarmog'ini rivojlantirish maqsadida 2020 yil davomida viloyat bo'yicha jami 108 ta loyihalarda 142.6 gektar maydonlarda intensiv usulda Xitoy texnologiyasi asosida har bir gektar baliq hovuzlaridan 100 tonna baliq yetishtirishga mo'ljallangan baliq hovuzlari barpo etildi. Shundan baliqchilikka ixtisoslashgan Ulug'nor tumanida 60 ta loyihalarda 84 gektar intensiv baliq hovuzlari tashkil etildi. Ayni chog'da Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot tumanida 9 ta yirik chorvachilik loyihalari ish boshladi. Bugungi kunda 3 ta loyiha doirasida 200 boshdan ortiq naslli mollarni Avstriya davlatidan olib kelinib, parvarishlash yo'lga qo'yildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining topshirig'iga asosan joriy yilda chorvachilik tarmoqlarini rivojlantirish maqsadida jami 270 milliard so'mlik 182 ta loyiha ishlab chiqilib, ularni hayotga tatbiq etish ishlariga kirishildi. Yuqoridagi loyihalarning har biri bo'yicha alohida tarmoq jadvallari tuzilib, bugungi kunga qadar 150 ta loyiha ishga tushirildi. 3 ming boshga yaqin naslli mollar chet davlatidan olib kelindi hamda yana 300 bosh naslli mollar chet davlatlarida karantinga qo'yildi. 3.2 million bosh go'sht hamda tuxum yo'nalishidagi parrandalarni boqish yo'lga qo'yildi. 82 gektar maydonlarda intensiv baliq hovuzlari barpo etildi. 6.5 ming donadan ortiq asalari oilalari hamda 15.7 ming bosh quyonlarni boqish yo'lga qo'yildi. Buning uchun 248.6 milliard so'm, shundan 134.5 milliard so'm bank kredit mablag'lari yo'naltirildi hamda 1258 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Shuningdek, 2020 yilda Asaka tumanida tashkil etilgan Baraka hamkor paranda, parandachilik naslchilik xo'jaligi faoliyatini rivojlantirish maqsadida chetdan yana 30 ming naslli jo'jalar olib kelindi. Xo'jalikdagi naslli parandalar bosh soni 50 ming boshga yetkazildi. Ulug'nor tumanidagi Andijon broiler fermer xo'jaligi tomonidan parandachilik naslchilik xo'jaligi tashkil etilib, chetdan 15 ming bosh naslli jo'jalar olib kelish hisobiga xo'jaliklar tomonidan yil davomida 10 million boshdan ziyod broiler jo'jalar yetishtirilib, viloyatdagi parrandachilik xo'jaliklari, tadbirkorlar hamda aholiga yetkazib berilmoqda. Amalga oshirilgan ishlar natijasida 2021 yil yakuni bilan qora mollar soni 1 million 100 ming boshga, sigirlar soni esa 375.8 ming boshga, qo'y echkilar soni 1 million 484 mingtaga, parrandalar soni 8.5 milliontaga yetkazish ko'zda tutilgan. Aynan shu tariqa go'sht ishlab chiqarish 160.3 ming tonnaga, sut ishlab chiqarish 1 million 28 ming tonnaga, tuxum yetishtirish 731 million donaga, paranda go'shti yetishtirish 28 ming tonnaga, baliq ovlash hajmlari 23 ming tonnaga yetkaziladi. Bu esa o'z navbatida yurtdoshlarimiz dasturxoniga sifatli hamda arzon mahsulotlar kirib borishi bilan birga iqtisodiyotimizning mustahkamlanishiga, eksport salohiyatining ortishi qatorida yurtdoshlarimizning farovonligi va turmush darajasi oshishida katta ahamiyat kasb etadi.